askarlarning arizalari oldingi hukumat davrida rad etilgandi bularning hech biri shu britaniyaga uh, kelish sharoitiga mos emas degan dalil bilan keyin bu uh, porlimon bu hususida tadqiqot o'tkazdi va tadqiqotdan keyin bu arizalar yaxshi ko'rib chiqarilma ko'rib chiqilmagan degan fikrlar bildirildi o'sha asosda bular qayta ko'rib chiqildi arizalar va bunga qanday bir qasdiy ish emas va faqat bu idoriy xatolar bo'lgani aytildi va hozirga qadar mana shu arizalarning shu ko'rib chiqilgan yigirma besh fisadi shu britaniyaga ko'chirish sharoitiga mos ekanligi tasdiqlangan lekin bularning hammasi ham britaniyaga keladimi yoki yo'q ma'lum emas chunki bu tekshiruv va tadqiqot natijalari yakunlanganidan keyin ma'lum bo'ladi qarang mana o'zingiz ham aytyapsizki maxsus sharoitlarni amalga oshirgandan keyin <coughs> bu ko'rib chiqiladi ya'ni utot bir tarzda qabul qilinmaydi mana endi bu kuchlar o'zlari kim bo'lgan va qaysi sharoitda afg'onistonda kimlar bilan ishlagan va qanaqa ularni arizalari nazarga olinadi endi mana o'zingizga ham bo'limki afg'onistonda Taliban hokimiyatga kelmasdan oldin shu maxsus kuchlar ko'proq Amerika va britaniya kuchlari tomonidan bular moliyalanib keyin bular o'sha maoshlari to'lanar edi aynan mana shu yigirma ikki ming 20, uzr shu askar ham ko'proq ularning tashkil etilishiga britaniya kuchlari bosh qosh bo'lgan keyin bularning maosh olayotgani muttasil maosh olayotgani ma'lum bo'lgan va bu shu bo'linmani ham britaniya kuchlari tashkil etgani aytiladi. o'sha asosda bular bu britaniyaga ko'chirilishiga e, mustahaq va bularning kelishlari shu e, qabul bo'ladi degan shu arizalari qabul bo'ladi degan gaplar aytilyapti lekin bular endi britaniya hukumatiga ko'ra hozir ham xavf xatar ostida shun endi albattaki bular oldin ham xavf xatar ostida bo'lganini aytilgandi m na ham bular xavf xatar ostida bo'lgani aytildi chunki necha marta bu husta guzorishlar ham tayyorlandi hatto bbcning tadqiqot bo'limi ham bu husda guzorish tayyorladi bu o'zingizga ma'lumki mana shu tolibon bilan urushib kelgan kuchlar afg'onistonda bular xavf ostida bo'lgan ko'prog'i mana shu tashqi mamlakatlarga chiqib ketgan hozir eronu pokiston u boshqa joylarda biz ular bilan aloqa qurganda o'sha joyda biz o'zimizni xavf his qilmaymiz degan fikrlarni ular bildiryaptilar